Mazkur Wall Street ko'chasining uzunligi unchalik katta emas. Atiga 1100 metrdan iborat. Lekin mana shu 1100 metrlik ko'chada har yili 30 milliard dollardan ortiq bo'lgan pul yuradi. Mana shu 1100 metrda 5000 dan ortiq dunyoning eng katta kompaniyalari o'z aksiyalarini saqlashadi. Joylashgan joyi juda ham qiziqarli. Wall Street ko'chasi asosan mana shu ko'rib turganingizlar juda mashhur bir cherkov, Trinity cherkovi hisoblanadi. Bu Trinity cherkovi o'z vaqtida mana shu yerda New York'ta hamda butun dünyada eng baland bino bo'lgan qachondir 86 metr tepaligi va mana shu janubiy ko'chani o'rtasida joylashgan. 1975-yildan boshlab ushbu New York birjasi notijorat statusga ega bo'ldi. Ya'ni davlatga umuman hech qanaqangi qarashli joyi yo'q, balki 1366 ta odamni qo'lida bo'ladigan buyuk tashkilot. 1953-yildan boshlab mana shu son, ya'ni 1366 ta odam soni umuman o'zgargani yo'q. 1953-yilda nima bo'lgandi? Stalin vafot etgandi. Mana shu yildan boshlab ushbu raqam umuman o'zgargani yo'q. Lekin bu joylar sotilishi mumkin. Agarda kimdadir mana shunaqangi bir niyati bo'lsa, New York birjasini a'zosi bo'lishga, bu yerda umuman qiyin joyi yo'q. Umuman bitta kichkinagina muammo bor xolos. Ya'ni 3 million dollar turadi mana shu joy. Keller hozirda birgalikda mana shu New York birjasini a'zosi bo'lamiz sizlar bilan birga. 3 million dollar muammo emas-ku. Mana hozirning o'zida shunday hisoblaymiz-da, hozirning o'zida demak a'zo bo'lamiz. 1 2 3 4 5 faqatgina 500 dollar. 2 999 500 dollarga yana egalik qilsak, demak mana shu yerda New York birjasini a'zosiga aylanishimiz mumkin. Yana bitta sir to'g'risida sizlarga aytmoqchi edim. Qana qilib dunyoning eng boy odamlaridan biriga aylanish mumkin? Eng birinchisi bu mana shu demak O'zbekiston Respublikasining fuqarosi bo'lish. Nimaga? Ko'rib turibsizmi? Bayrog'imiz turibdi tepada. Ya'ni boy bo'lib ketish uchun birinchi o'rinda bu O'zbekiston Respublikasining fuqarosi bo'lish shart. Ikkinchisi, bayrog'imiz tagidagi turgan dunyoning eng mashhur bo'lgan o'sha hujum qilayotgan buqani oldiga kelib, mana marhamat, bu buqani ko'rishingiz mumkin. Hammasi tushyapti bu bilan. Bir kichkinagina urf-odat bor, mana shu buqa bilan bog'liq. Mana shu urf-odatni albatta amalga oshirish kerak. Shunda dunyoning eng boy odamlardan biriga aylanasizlar. Bilasizlar, bu buqa 1989-yilda Arturo Di Mazzico tomonidan qurilgan, o'sha paytda u 360 ming dollar ishlatgandi mana shu buqaga. Mana marhamat, odamlar, agarda boy bo'lib ketmoqchi bo'lsa, demak, birinchisi O'zbekiston Respublikasi fuqarosi bo'lish, ikkinchi o'rinda shu buqani oldiga kelish, uchinchisi esa mana shu buqani yumshoq joylarini, marhamat, mana shunday tarzda ushlash. Mana shu video sizlarga yoqqan bo'lsa, iltimos laykinglarni ayamaysizlar degan umiddaman, dislayklardan adashtira olmagan holda. Bu yerda Wall Streetda mana eng yaqin do'stlarimdan biri Peter degan bir amerikalik do'stim ishlaydi va mana shu Peterni gaplari bilan mana shu videorolikni men tugatmoqchi edim. Peterdan qachondir meni o'rtoqlarim so'rashgan. Peter, nima uchun internetda sen hech qaysi ijtimoiy tarmoqda yo'qsan? Ya'ni Instagram, Twitter yoki Facebookda yo'qsan degan paytda Peter ularga javob beradi. Nima uchun men u yerda bo'lishim kerak? Axir seni sinfdoshlaring bir narsa qilib seni internetdan topishlari kerak-ku deganda Peter ularga javob beradi. Agarda sinfdoshlarim meni internet orqali topishmoqchi bo'lsa, demak ular bemalol Google'da meni ismimni terib, barcha kerakli ma'lumotlarni bilib olishlari mumkin. Ya'ni mana shu yerda Wall Streetda ishlaydigan barcha insonlar bu yaxshi joylarda o'qigan, juda katta tajribaga ega bo'lgan va nihoyatda dunyoqarashi keng bo'lgan insonlar. Ba'zida ko'pchiliklarda odamlarda shunaqa bir orzu bo'ladi, aynan mana shu yerda Wall Streetda ishlash. Agarda kimdadir mana shu orzu bo'ladigan bo'lsa, shu orzu albatta Xudo xolisa amalga oshadi degan umiddaman va shu narsada sizlarga tilakdoshman.